Assalomu alaykum hurmatli talabalar. 4-kurs buxgalteriya hisob audit ta'lim yo'nalishida ichki audit fanidan buxgalteriya hisobi tahlil va audit kafedrasi mudiri iqtisod fanlari nomzodi dotsent Mahmudov Sayjimon Qodirjonovich bo'laman. Sizlarga demak ichki audit fanidan ma'ruzachi bo'laman. Demak, darslarimizni onlayn tarzda elektron shaklda demak ma'ruzalarimizni davom ettiramiz. Ushbu semestrga 28 soat maruza, amali mashg'ulot 28 soat, mustaqil ta'lim 38 soat, jami 94 soat qilib belgilangan. Ushbu maruzada tavsiya etiladigan asosiy adabiyotlar bor. Ya'ni fan qismida aytadigan bo'lsak, mana audit Fayziyevga Do'st Murodov va Karim bilan birgalikda ichki audit nomli Qo'ziyev va Fayziyev va boshqalar adabiyotlar taqdim qilinadi va chet el xalqaro adabiyotlar ham tavsiya etiladi. Agar ingliz tilini bilaman degan talabalarimiz mana shu adabiyotlardan foydalansa bo'ladi. Asosiy adabiyot. Qo'shimcha adabiyotlarimiz ham bor. Qo'shimcha adabiyotlardan barcha qonunlar, farmonlar, nizomlar ko'rsatib o'tilgan. Ushbu qo'shimcha adabiyotlarga e'tibor beradigan bo'lsangiz, albatta o'ylaymanki, sizlar nazariy bilim olishda ushbu adabiyotlardan foydalangan holda bilimlarni oshirib va ko'nikmalar hosil qilishingizga yordam beradi. Bugungi birinchi mavzuyimiz moliya nazorat tizimida ichki auditning o'rni deb nomlanadi. Ushbu mavzuga quyidagi 3ta rejani rejalashtirganmiz. Birinchi rejaga korxonani boshqarish tizimida moliyaviy nazoratning o'rni, audit tushunchasi, maqsadi va vazifalari. 2-chi rejamiz ichki auditning o'ziga xos xususiyatlari va 3-chi reja ichki auditning tavsifi va uning funksiyalari deb reja kiritilgan. Ushbu mavzuda demak 3ta reja bilan demak sizlarga ushbu fanni ma'ruzasi bo'yicha demak tushuntirish boshlaymiz. Moliya nazorat tizimida ichki auditning o'rni masalasiga qanday qarashimiz kerak bo'ladi? Albatta, tashqi audit bor, ichki audit bor. Tashqi audit bu tashqi foydalanuvchilar uchun tuziladigan auditorlik kompaniyalar tomonidan bevosita xizmat qiluvchi bo'lsa, demak ichki audit demak korxonani bevosita ichki buxgalteriya apparatini nazorat qilib borish funksiyasi qo'yilgan. Demak, farqli o'laroq, demak, korxonaning ichki hisobidagi nazoratni o'rnatilishi yil davomida, davrlar davomida nazorat qilib borilishi, demak, taftish, shu bilan bog'liq tekshiruv holatlarini amalga oshirish bilan farqli o'laroq tashqi auditdan farq qiladi. Tashqi auditdan farqi yana shu tashqi foydalanuvchilar uchun bo'lsa, ichki audit demak ichki foydalanuvchilar uchun demak, keng qamrovda amalga oshiriladi. Moliya nazoratining tashkil etilishida albatta mablag'larni tashkil topish jarayoni albatta kerak bo'ladi. Xo'jalik jarayonlari kerak bo'ladi va moliya natijalar kerak bo'ladi. Chunki moliya natijada bilasizlar, oxirida yo foyda yoki zarar bilan tugashi hisobida, demak, ko'rsatilgan ma'lumotdagi foyda yoki zararligi haqiqatda shumi, shu emasmi degan xulosaga kelish maqsadida, demak, oxirgi natijasi moliya natijaga borib qadaladi. Demak, mablag'larni tashkil topish jarayonidan boshlanadi va oxiri moliya natijalar qismida tugatiladi. Xo'p, ana endi moliya nazorat tizimi tarkibi qanday tarkibdan tashkil topadi? E'tibor beradigan bo'lsak, birinchisi subyektlar, bu nazorat qiluvchilar bo'ladi. Ya'ni subyektlarni nazorat qiluvchilar xizmat qiladi. Obyektlar bo'lsa, nazorat qilinuvchilar hisoblanadi. Ya'ni obyektlarga nazorat qiluvchilar deganda, misol bo'limlar, sexlar va hokazo. Keyingisi nazoratning usul va vositalari. Qanday nazorat usuli va vositalardan foydalanishni aniq qilingan holda, demak, moliya nazorat tizimi shu asosda tarkibida tarkib topishi mumkin bo'ladi. Endi ichki audit deb o'zi nimaga aytiladi, qanday ta'rif beriladi deganda, mana sizlarga bir qator e'tibor beramiz. Shu ta'rifni ochishimiz darkor. Ichki audit deb mana korxona boshqaruvining ijro etuvchi organi va tarkibiy bo'linmalar tomonidan O'zbekiston Respublikasining qonun hujjatlarida ta'sis hujjatlariga va ichki hujjatlarga rioya qilinishini tekshirish va monitoring olib borish yo'li bilan ular ishini nazorat qilish va baholash, ma'lumotlarning buxgalteriya hisobi va moliyaviy hisobotda, ya'ni korxonaning moliyaviy hisoboti bor, bilasizlar, buxgalteriya balansi, moliya natijasi to'g'risidagi hisobot, xususiy kapital to'g'risidagi hisobot va pul oqimlari to'g'risidagi hisobotlarni aks ettirishning to'liqligi va ishonchligini ta'minlash, xo'jalik operatsiyalarini amalga oshirishda belgilangan qoidalari va tamoyillari aktivlarning saqlanishi hamda korporativ boshqarish prinsiplarini joriy etilishi bo'yicha korxonaning tarkibiy bo'linmasining
faoliyati hisoblanadi. Ha, demak e'tibor berishimiz kerakki, ichki audit ham qonunchilik asosida amalga oshiriladi. Masalan, tashqi audit qonunchilik bilan bu o'zi bilgancha tekshiradimi? Yo'q, kechirasiz. Ichki audit ham, ya'ni O'zbekiston Respublikasida chiqarilgan qonunlar asosida, demak, tartibga solinadi. Ya'ni ichki auditni to'g'ri tashkil etilishi bu tashqi auditni samarali xulosa berishda, hisobotlar tayyorlashda va tezkor tekshirish imkoniyatini samarali usullardan biri hisoblanadi. Ana endi ichki audit xizmati bu korxona kuzatuvchi kengashining qarori bilan tashkil etiladigan korxonaning ichki auditini amalga oshiradigan tarkibiy bo'linmasi bo'ladi. Demak, kuzatuv kengashi qaror qiladi. Demak, qaroriga muvofiq, demak, ichki audit tashkil qilinadi. Ayrim korxonalarda ichki auditni tashkil qilish majburiy emas, lekin o'zini o'zi taftish qilish maqsadida, o'zini o'zi nazorat qilish maqsadida. Chunki korxonani rahbariga nazorat qilish funksiyasi qo'yilgan. Ya'ni korxonani xo'jalik jarayonini nazorat qilishi bu O'zbekiston Respublikasi buxgalteriya hisob to'g'risida qonunda belgilab qo'yilgan. Aynan shu qonunda belgilab qo'yilgan mas'uliyat va vazifalardan kelib chiqqan holda o'zini o'zi nazorat qilish maqsadida ichki auditni yo'lga qo'yishadi. Ya'ni ichki audit qo'yishdan maqsad buxgalteriyada qilingan xato va kamchiliklarni oldini olish rejalashtirilgan bo'ladi. Bozor munosabatlariga asoslangan iqtisodiyotga o'tish, bu xo'jalik yurituvchi subyektning moliyaviy hisobotlarini xolis tekshirishdan o'tkazish, ularni realligini eksport qilish, shu asosda moliyaviy hisobotda xolis xulosa berish, shuningdek mavjud xato va kamchiliklarga bartaraf etish bo'yicha kasbiy maslahatlarni berish, hisob-kitoblarni tiklash va yuritish, ya'ni biznes reja va soliq deklaratsiyalarini tuzib berishdan iborat maxsus audit deb atalmış faoliyat turini, shuningdek maxsus audit deb atalmış iqtisodiy fanni vujudiga kelishiga asos qo'ygan. Ya'ni audit fani chiqqandan keyin, ya'ni audit fani shakllangandan keyin bir vaqt o'zida ichki auditni ham tashkil etish tushunchasi ilgari surilgan. Bu albatta korxonada yordam berish funksiyasi bo'lgandan keyin korxonani samarali boshqarishda, boshqaruv qarorlarini qabul qilishda muhim bo'lgani uchun aynan ichki audit ham audit fanidan kelib chiqqan holda tartib topgan. Ushbu faoliyat turi maxsus iqtisodiy fanlarda bizning mamlakatimiz hayoti mustaqillikka erishgandan keyin kirib kelgan bo'lsa, bozor munosabatlari rivojlangan mamlakatlarda bu uzoq juda yillardan beri mavjud va rivojlanib kelmoqda. Ya'ni mustaqil auditorlik faoliyat manbalariga ko'ra bu 150 yil oldin Yevropa mamlakatlarida paydo bo'lgan, uning vatan sifatida Buyuk Britaniya tamomlandi. Sizlarga ma'lumki, dunyoga mashhur kompaniyalar bor. Arthur Andersen, KPMG, Deloitte, yana Ernst Young degan dunyoga mashhur auditor kompaniyalar bor. Qariyb 150 yildan ortiq faoliyat ko'rsatib kelyapti. Demak, bu narsani tashqi auditda ushbu faoliyat ko'rsatish bilan bir vaqt o'zida korxona ichki auditga ham muhtojlik sezila boshlangani bu fanni kelib chiqishiga sabab bo'lgan. Audit bu lotincha auditing so'zidan olingan bo'lib, rus tilida o'rganilganda, ya'ni slushay, rus tilida bu o'zbek tiliga o'rganilganda eshitaman ma'nosini anglatadi. Rus va o'zbek tillari leksikonida ushbu so'zning o'zi mavjud emas, lekin shuning uchun ham uni ko'chirma so'z sifatida to'liqligi, ya'ni o'zgarishsiz ishlatish maqsadga muvofiq, ya'ni auditor eshitaman degani, ya'ni korxonani dardi bo'yicha, ya'ni xo'jalik jarayonlari bo'yicha eshitaman va eshitgandan keyin u aniqlangan ya'ni kasallik, ya'ni korxonada xo'jalik jarayonida bilib yoki bilmasdan qilgan xatoliklarni to'g'rilash maqsadida, ya'ni qonunchilikka muvofiqligini ko'rsatib berishda xizmat qiladi degani. Ana endi auditning asosiy vazifalari nimalardan iborat? Bu kompleks yoki tematik audit obyektlari bo'yicha harakatdagi qonunlar va boshqa me'yoriy hujjatlarda amal qilinganligi aniqlash va mavjud kamchiliklarni ochib berish bo'lib hisoblanadi. Yana bittasi xo'jalik yurituvchi subyektning buxgalteriya hisobi va hisoboti holatini baholash va unga xulosa berish, mavjud kamchiliklarni bartaraf etish bo'yicha aniq tavsiyalarni ishlab chiqish, xo'jalik yurituvchi subyektlarga hisobni yurituvchida uni tiklash, soliq deklaratsiyalarini tuzish, mavjud kamchiliklarni bartaraf qilishda amaliy yordam ko'rsatish masalalarini berish va boshqalar hisoblanadi. Demak, auditning asosiy vazifalari shulardan iborat ekan. E'tibor beradigan bo'lsak, bu auditorning xizmat qilishi bu yanada buxgalteriya apparati uchun yordam sifatida hisoblarni to'g'rilash imkoniyatini berish holatlari kelib chiqadi degani. Xo'p, audit predmet deganda, ya'ni
auditorlik tekshiruvini o'tkazilgandagi obyektlar majmuasi tushuniladi. Bunda mana audit obyektlari bo'lib, bu moliya xo'jalik faoliyati. Demak, moliya xo'jalik faoliyati bilan operatsiyalar bo'ldimi? Demak, bu audit obyektiga kiradi. Xo'jalik mablag'lari. Hammasi xo'jalik mablag'lari turi bo'yicha kiradi. Hisob kitoblar, ya'ni oldi berdi, ya'ni haq va qarz alohida nazoratdan yoki boshlang'ich oraliq va yig'ima hujjatlari. Demak, mana shu jarayonlarda hujjatlarda aks ettirilgan albatta bu hujjatlar ham obyekt bo'lib hisoblanadi. Moliya xo'jalik faoliyatining ko'rsatkichlari ham obyekt bo'ladi. Masalan, samaradorligi, uni qanday o'tganligiga taqqoslama holatlari ham albatta bunda xizmat qiladi. Ya'ni moliyaviy statistik hisobotlar, ya'ni demak, qanday hisobotlarningdagi aks ettirilgan ma'lumotlarni haqiqatdaligini tekshirishda buyruq va qarorlar va boshqalar bo'ladi. Ya'ni ana shu korxonada qanday buyruqlar chiqishi, ya'ni xo'jalik jarayoniga ta'sir etadigan qarorlar va shunga o'xshagan qoidalarga asosida, demak, audit obyektlari bo'lib hisoblanadi. Tashqi va ichki audit xizmatining tavsifi jihatdan farqlanishini ko'rib chiqamiz. Biz adashtirib olmasimiz kerak. Tashqi audit boshqa, ichki audit boshqa. Shu maqsadda, demak, sizlarga tushuncha berish maqsadida, demak, maqsadi bo'yicha ko'rib chiqamiz. Tashqi audit bu moliyaviy hisobotlarning haqqoniyligini baholash va amaldagi qonunchilikka rioya etilayotganligini tasdiqlab beradi. Ichki audit esa korxona rahbariyati tomonidan belgilanadi. Farq shu. Maqsadi bo'yicha, endi qo'yilgan vazifalarga ko'ra bo'lsa, mustaqil tomonlar o'rtasidagi shartnoma asosan korxona va auditorlik tashkiloti tomonidan bo'ladi. Albatta shartnoma asosida qilinadigan bo'lsa, bunda korxona bo'limlari yoki korxonaning talabiga ko'ra korxona kengashi va boshqaruvchi tomonidan belgilanadi. Farq shu. Bunda shartnoma bo'lyapti, demak, shartnoma asosida degan tushunchamiz amalga oshirilyapti. Endi javobgarlik bo'yicha mijoz huquqiy me'yor hujjatlariga ko'rsatilgan uchinchi shaxs oldida javob beradi. Bunda majburiyatdan bajarilganligi uchun rahbariyat oldida javob beradi. Farqini ko'rasizmi? Demak, ichki audit fanini uje tashqi audit bilan biz ajratib olyapmiz. Obyekt bo'yicha bo'lsa, korxonaning hisob tizimini moliyaviy hisobotlarni tekshirish bo'ladigan bo'lsa, bu boshqaruvning alohida funksional masalalarini yechish korxonaning axborot tizimini ishlab chiqish va tekshirish bo'ladi. Bevosita, demak, bu buxgalteriya apparatini yo'lga qo'yish degani, ya'ni tashqi auditga uje tayyorgarlik ko'rish maqsadida, demak, o'zini baholab turish uchun. Subyekt bo'yicha auditorlik faoliyatini amalga oshirishda litsenziyaga ega bo'lgan yuridik shaxs bo'ladi. Ichki auditda esa korxona rahbariyatini bo'ysunuvchi va shtat tarkibidagi xodim bo'ladi. Demak, albatta shtatda bo'lish kerak degani, shtat xodimi bo'lish kerak degani. Lekin u korxonaning rahbari uchun xizmat. Bunda ham korxona rahbariga beriladi, lekin bu tashqaridan shartnoma asosida kirib kelishi bilan, demak, buni ajratib olsak bo'ladi. Endi faoliyat turi bo'yicha ko'radigan bo'lsak, bu ijro faoliyati bo'lsa, bu tadbirkorlik faoliyati. Demak, bu buyruqga bo'ysunuvchi bu mustaqil tashkilot, ya'ni mustaqil yuridik tashkilot degan. O'zaro munosabatlar bo'yicha bo'lsa, teng huquqli sherikchilik mustaqillik asosida tashkil qilinadi. Bu korxona rahbariyatiga bo'ysunish va undagi mustaqilligi uni rahbariyatning qo'lida bo'ladi. Chunki rahbariyat uni nazoratdagi aniqlangan kamchiliklarni muhim qaror qabul qilishi bilan belgilab qo'yadi. Xizmat uchun haq to'lash prinsiplariga ko'ra esa, haqni mijoz korxona yoki uning roziligiga ko'ra auditorlik xulosasini oshgan ehtiyoji bo'lgan o'rgan to'laydi, ya'ni kelishilgan summa bo'yicha oladi haqini, bunda esa shtat jadvaliga asosan ish haqi oladi. Demak, farqi shu. Endi uslubiy jihatdan bo'lsa, bu uslubiy jihatdan bir xil, ammo qo'yilgan maqsadlar turlichaligi kelib chiqib, har xil nisbatlarda qo'llanishi mumkin. Hammasi O'zbekiston Respublikasi chiqargan qonunchiliklar bo'yicha amalga oshiriladi. Hisobotni taqdim etish bo'yicha bo'lsa, bu auditorlik xulosasi yakuniy qismi nashr etilishi mumkin bo'lgan tahliliy qismi mijozga topshiriladi, ya'ni xulosa bilan, auditorlik xulosasi bilan topshiriladi. Korxonaning egasi boshqaruv organiga topshiriladi hisoboti. Bu xulosa topshirsa, bu hisobot topshiriladigan tushuncha bilan beriladi. Ichki audit xizmatida tashqi auditlarga ikkita asosiy farq jihat bilan ajratib turadi. Xo'p, birinchidan, tashqi audit korxonaning moliyaviy hujjatlar to'g'riligini tasdiqlashga asoslanadi. Ichki audit esa e'tiborni korxonaning mavjud nazorat tizimini va uning turli bo'limlaridagi ishlab chiqarish, marketing, savdo-sotiq, moliyaviy boshqaruvlarini holatini aniqlashga qaratiladi. Farqi shu bilan ham ko'rsa bo'ladi. Ikkinchidan, tashqi audit birinchi navbatda korxona mijozlarini bo'lmish iste'mol, kredit, soliq organlari, shu qiziqadigan tashkilot, investorlar oldida inobatga olinsa, ichki audit
birinchi navbatda korxonani boshqaruviga qiziqadigan qaratilgan, ya'ni muhim qarorlarni qabul qilishda, uni nazorat o'rnatishda u uchun xizmat qilishi bilan belgilab turiladi. Endi ichki audit bo'yicha xulosaga keladigan bo'lsak, bu ichki audit bo'limi boshlig'i korxona rahbariga faoliyat natijalari haqida hisobot berish ekan. Tasdiqlash uchun o'z faoliyatini olib borish rejasini, uni amalga oshirish tartibi bilan ma'lum qilish, tekshirish paytidagi o'zgarishdagi taqdirda bu o'zgarishlar haqida ma'lumot berib turish kerak ekan. Ma'lumot to'plash jarayonida bo'ladigan ayrim cheklovlar haqida ham ma'lumot berish kerak bo'ladi. Demak, mana shu ichki auditdagi biz hozir o'rgangan narsalardan bugungi mavzu bo'yicha xulosa qilsak, demak, maqsadga muvofiq bo'ladi. Ya'ni ichki auditning o'ziga xos xususiyatlari shundan iborat bo'ldi. Ya'ni xo'jalik operatsiyasi sodir etilayotgan va hujjatlar bilan rasmiylashtirilayotgan paytda amalga oshirib, ishdagi kamchilik o'z vaqtida aniqlanganda hamda ularning oldini olish maqsadida tegishli chora-tadbirlarni qabul qilish imkoniyatini beradi. Biz fanimizga xulosa qilmoqchimiz. Endi agarda sizlarda shu o'tgan mavzudan bo'yicha birinchi mavzuni qandaydir tushunmovchiliklar bo'ladigan bo'lsa, o'ylaymanki sizlar menga shu adresimga murojaat qilishingiz mumkin. Sizlar bilan yana onlayn muloqot qilishga men tayyorman. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Salomat bo'linglar.